Jori yil 8 oktyabr kuni Nishon tuman ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, tumanning mahallalaridan birida yashovchi fuqaro hovlisida tarkibida giyohvandlik moddasi bo'lgan o'simlik yetishtirib kelayotgani ma'lum qilingandi. Holat yuzasidan voqea joyiga chiqqan tergov tezkor guruhi aytilgan manzilda juda ko'p miqdorda kannabis o'simligini yetishtirib kelayotganiga guvoh bo'lishdi. Fuqaroning hovlisi ko'zdan kechirilganda 574 tub kannabis giyohvandlik o'simligi topildi. Bu kamlik qilganidek, yashash uyining tom qismidan 51 kilogram 900 gram quritilgan marixuana giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi. Olingan giyohvand moddalar xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olinib, taroziga qo'yilganda sof og'irligi 1 tonnadan ortiq chiqdi. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-chi moddasi 2-chi qismi va bandi va O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-chi moddasi 5-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi vaqtda ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.